Kechasi 2da kelsangiz ham indamasinmi? Eski dadangizni yo'qotib qo'yasiz. "Kel, o'g'lim, uyga" degan dadani yo'qotib qo'yasiz. Eski mehribon dadangizni yo'qotib qo'yasiz. Jahldor dadangizni yo'qotib qo'yasiz. Chunki "Ha, qo'y, endi ishlayapti" deydi. He, qayerda ishlayapsiz o'zi? Nimani qoyillatib qo'yyapsiz o'zi? Siz sababchisiz, xolos. Allohni lashkarisiz, xolos. Sizga Xudo beryapti, buyruq bor, shunga berib qo'ygin deyapti. Siz sababchi bo'lib olib kelib beryapsiz, xolos. Uni siz yaratganingiz yo'q. Uni siz borib zavodda qiynalib olib kelganingiz yo'q. Dadangizni xijolat qilib qo'yavermang hadeb. Agar olib bergan taqdirda ham dada boru yo'llari qilaman desangiz, Instagramda portlatib dadamga deb butun qaynota qaynonalarni oldida, hammani oldida dadam umrida mashina minmagan odamga dadaga qo'ysangizchi, qo'ysangizchi, charchamadingizmi mashqliqdan? Mana shunaqa xijolat qilishlardan charchamadikmi? Dadajonimizni endi bir marta keladi dada. Dada sizdan 30 yosh katta, 25, 20 yosh dadani bir achishga qilolmang. Dadangizni xohlagan ishimni qilsam dadamga bitta mashina olib berib, eski dadangizni yo'qotib qo'yasiz.